Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve dünyada bulunan gün tertibindeki haberlerini huzurunuza sunuşturuşumuz. Kıymetli seyirciler, ekranımızı bozun. Hindistan, Beijing Olimpikinin mürasimlerine katnışını red kıldı. Xitay çigra tokunuşuğa çetişlik herbi emeldarını meşal yetkizüş faaliyetine katnaştırganlığı sebeplik Hindistan Xitayning qilmishiga norozilik bildirib, Beijing qishliq olimpik musobaqasining ochilish, yopilish marosimiga qatnashmaydiganligini e'lon qildi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Xitay Beijing qishliq olimpik tanarkat musobaqasining mas'ulini yetkazish faoliyatiga Xitay Hindiston chegara to'qunishiga qatnashgan va to'kib ko'rsatgan Xitay qo'mondonini qatnashtirgan bo'lib, buningga norozi bo'lgan Hindiston 3-fevral Beijing qishliq olimpik tanarkat musobaqasining ochilish va yopilish marosimiga qatnashmaydiganligini jakarlagan. Xabarda qayd qilinishicha Hindiston Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Arindam Bagchi payshanba kuni e'lon qilgan qarorida Xitoyning Olimpikka o'xshash faoliyatni siyosiylashtirishni tanlaganligi kishini afsuslantirdi degan. Hindiston mazkur qarorni Xitoyning zuvoni bo'lgan yer shari vaqt kelsining 2020-yili Hindiston chegara qo'g'ituvchilari bilan ajallik to'qunish qatnashgan Xitoy harbiy qo'mondonining Beijing qishliq olimpik tanarkat musobaqasining mas'ulini yetkazgan kishilarning tizimligiga tanlanganligini aytgandan keyin e'lon qilgan. Bagchi bayonotida yana Beijingdagi bosh elchixonasining Beijing qishliq olimpik musobaqasining yopilish marosimiga vakil avatmaydiganligini aytgan. 2020-yili Xitoy Hindiston chegara to'qunishi talashtirishdagi chegara rayonining sharqidagi Ladakh rayonida yuz bergan. Xitoy askarlari ayni vaqtda 20 Hindiston askarini o'ldirgan bo'lib, bu to'qunishda Xitoyning 4 askari o'ldirilgan. Xitoydagi kishilik huquq tafsandichiligi sababli Amerika, Avstraliya, Angliya, Kanada qatorliq bir qism davlatlar Beijing qishliq olimpik tanarkat musobaqasini diplomatik boykot qilganligini jakarlagan, ammo o'z tana harakatchilarining musobaqaga qatnashishiga yo'l qo'ygan. Jumladan Hindistonning Beijing qishliq olimpik musobaqasiga qatnashish salohiyatiga erishgan bir tanarkatchisi bor ekan. Bir turkum davlatlar Beijing qishliq olimpikini diplomatik boykot qilganligini orqa-orqadan jakarlagan. Xitoy rejimi shundaqla xalqaro olimpik komiteti tantarbiyani siyosiylashtirmaslik kerakligi haqida jar solgan edi. Nuvati Xitoyning Hindiston to'qunishida xizmat ko'rsatgan harbiy amaldorini olimpik mash'al yetkazguchisi qilib tayinlashi Xitoyning o'z-o'zini kachatlishi deb tanqid qilinmoqda va masxariga uchirmoqda. Xitoy g'ulji qatliami jinoyatchisini mash'al yetkazguchi qildi. Xitoyning Sharqiy Turkistonda ijro qilinayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyati xalqaroda kuchli kun tartibiga kelayotgan bir paytda, shundaqli g'ulji qatliami xotira kunining harpisida Xitoy doiralari g'ulji qatliami jinoyatchisini o'z ichiga olgan ikki uyg'urni qishliq olimpik mash'alini yetkazish va yiqishga tashkilladi. Tangritog to'rining xabarida ma'lum bo'lishicha, Beijing irqiy qirg'inchilik olimpikining mash'alini yetkazish faoliyatiga ikki uyg'ur qatnashtirilgan bo'lib, Xitoy rejimi bu orqali xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yashqa Sharqiy Turkistonda ijro qilinayotgan jinoyatlardan o'zini qochirishga urinigan. 4-fevral 2022-yillik Beijing qishliq olimpik qirg'inchilik tanarkat musobaqasining ochilish marosimi o'tkazilgan bo'lib, ikki uyg'ur mash'al yetkazish faoliyatiga maqsadli qatnashtirilgan. Uning biri Sharqiy Turkistonning G'ulji noyisi O'nyar yesi Buluqay kentidagi atalmish 1-iyul ordeniga erishgan Xitoy Kompartiyasi yacheyka sekretari Mamat Umar bo'lib, u 4-chi mash'al yetkazguchi bo'lib mash'al yetkazishga qatnashtirilgan. Yana biri 20 yoshlik chang'i teyilish mahiri Dilnigar Ilhamjon ismli uyg'ur qiz bo'lib mash'al yiqishga qatnashtirilgan. Ko'plagan axborot vositalari Xitoy doiralarining ikki uyg'urni mash'al yetkazish salohiyatiga erishtirish orqali o'zining Sharqiy Turkistondagi bostirish jinoyatlarini yashirishga uringanligini xabar qilgan. Tadqiqotchi Adrian Zenis Twitter hisobida bu vaqtdagi uchurlarni hambahirlab Xitoyning bu orqali amaliyotda o'zida masala borligini e'tirof qilganligini ta'kidlagan va bu haqiqatan yirginishlik degan. Bu ikki uyg'urning ichida Mamat Umarning mash'al yetkazguchi bo'lishi alohida diqqat tortadigan bo'lib, u 25 yil burunqi 5-fevral qatliamida alohida xizmat ko'rsatgan. Xitoy g'ulji qatliami xotira kunidan dal bir kun burun boshlangan Beijing qishliq olimpikida dal bu qo'l cho'miqini mash'al tushug'ichi qilib tanlagan. Ma'lum bo'lishicha Mamat Umar 1997-yili g'ulji qatliamidan bir necha kun burun kent qorosi va kent aholisining hoyillariga noma'lum kishilar tomonidan harakatga o'tish haqidagi tashviqot varaqchisi tashlanganligini bayqagan va darhol yezi kadrlarini ishqa solib tong otquchi bo'lgan orliqda tashviqot varaqchilarini boshqalar ko'rib bo'lg'ichi yig'ib olgan.
onun baldır bayqap yuqırğa ma'lum qilishi sebeplik 5 fevral Gulji jihadiga 10 yar yesi Buluqay kentidan hech kim qatnashalmagan. O Xitoy Kompartiyasiga bo'lgan sodiqligi bilan ko'pligan taqdirlashlarga erishgandan sirt, bultur Xitoy Kompartiyasining ordenlari ichidagi eng yuqori darajadagi hisoblanadigan va Xitoy Kompartiyasiga alohida sodiq sanoqli kishilarga berildigan 1 iyul ordeniga erishgan. Kuzatkichilar Xitoyning Uyg'urlarga yurgizgan irqiy qirg'inchilik jinoyati sababli nurg'ullagan davlatlarning har xil shaklda diplomatik boyqut qilishlariga uchirgan bir paytda irqiy qirg'inchilik olimpikiga 2 Uyg'urni mash'al yetkizguchi qilish orqali xalqaro jamiyatni aldashga uringanligini, bulupmu Mehmet Ömer'ge o'xshash qo'lchimoqchilarini bu xil usulda taqdirlash orqali g'ulji qatliamidan ibarat vahshiyona jinoyatini Sharq Turkiston xalqini bostirish siyosatini qat'iy davomlashtirish signali bermoqchi ekanligini bildirishmoqda. Xitoyning har xil vositalar bilan jurnalistlarning xizmatiga to'sqinlik qilayotganligi haqida doklad e'lon qilindi. Xalqaro jurnalistlar birlashmasi yangi doklad e'lon qilib, Xitoyning har xil majburlash usullari orqali chet el muxbirlarining xizmatiga to'sqinlik qilganligini oshkor qildi. Xalqaro jurnalistlar birlashmasi Xitoyning har xil majburlash vositalari bilan chet ellik jurnalistlarning xizmatiga to'sqinlik qilganligi haqida yangi doklad e'lon qilgan bo'lib, Xitoy rejimining olimpik mazgilda chet el jurnalistlarining xabar qilish erkinligiga qarshi qo'ygan cheklamalarining ko'payib, axborot erkinligining 10 yildan buyonqi eng og'ir darajaga tushib qolganligi qayd qilingan. Amerika ovozining bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, Xalqaro jurnalistlar birlashmasi 2 fevral Adil Oyun 2022-yil chet el muxbirlarining Xitoydagi yo'qolish girdobiga berib qolgan axborot erkinligi sarlavhalik doklad e'lon qilgan. Doklatda Xitoyda turishliq chet ellik jurnalistlar duch kelgan to'salg'u va cheklamalar bayon qilingan bo'lib, Xitoy ularni ochiq oshkori chegaradan qo'g'lab chiqarish bilan tahdid qilish, viza berishni kechiktirish va rad qilish, muxbirlarni o'zining muxbir ekanligini tunishtirmay xizmat qilish bilan ayiblash, Xitoydagi uchur bilan ta'minlovchilarni qo'rqitish, ularni iz qo'g'lab nazorat qilish, chiroy tunish texnikasi bilan nazorat qilish, Xitoy taratquvlari orqali maqola e'lon qilib hujum qilish yoki ijtimoiy taratquvlarda chet ellik jurnalistlarni hujum nishoni qilish, chet eldagi Xitoy diplomatlari muxbirlarga ig'vogarchilik qilish qatorliq vositalar bilan jurnalistlarning normal xizmatiga to'sqinlik qilgan. Doklad yana chet ellik jurnalistlarning doim bexatarlik tahdidiga uchrab kelganligi qayd qilingan va Avstraliyalik 2 muxbirning Xitoy tarafidan qo'lga olinishidan ansirab, Avstraliyaning Xitoyda turishliq bosh elchixonasiga kirib panohlik tilaganligi va oxirida Avstraliyaga qaytishga majbur bo'lganligi misol sifatida ko'rsatilgan. Mazkur doklatga asoslanganda Xitoyda turishliq chet el jurnalistlari bultur misli ko'rilmagan darajada qiyinchiliklarga duch kelgan. Bulupmu Sharq Turkiston, Hong Kong qatorliq rayonlarga aloqador xabarlarni elish va e'lon qilish masalasida qattiq to'salg'uga uchrag'an. Malayziyadan kelgan vaqfi mas'ullari Nuzugum jamiyatini ziyorat qildi. Malayziyada xizmat qilayotgan oila tuzilmasi va sapa ta'lim tarbiya xizmati xalqaroliq ayollar birligining Malayziyadagi mas'ullaridan Rafida xonim bilan yordamchisi Almira xonim 4 fevral Nuzugum kultur va oila jamiyatini ziyorat qildi. Rafida xonim bilan Almira xonim bir qancha yildan beri Uyg'urlarga xizmat doirasi ichida yordam qilishga tirishib kelayotgan bo'lib, bu qitimliq Turkiya ziyoratining oxirida Uyg'ur masalasi bo'yicha Nuzugum kultur va oila jamiyatini ziyorat qildi. Mehmonlarni Nuzugum jamiyatining raisi Munavvar o'z Uyg'ur xonim va jamiyatning qurg'uvchi a'zolaridan bir necha kishi jamiyat ishxonasida kutib oldi. Uchrashuvda mehmonlar oldi bilan Nuzugum jamiyatining qurilish tarixi, g'oyasi va xizmatlari haqida savollarni so'ragan bo'lib, jamiyat a'zolari bu haqda atrofliq ma'lumot berdi. Suhbat davomida mehmonlarga Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyati, jumladan Uyg'ur ayollari duch kelgan turli zulmlar, shundaqla muhojiratdagi Uyg'urlar va ularning oila ahvoli tunishtirildi. Mehmonlar berilgan ma'lumotlarga asosan Xitoy zulmi sababidan ota-onasidan, erlari va yaqinlaridan ayrilgan Uyg'ur ayollarining chet ellarda turli qiyinchiliklarga tiz pikmay o'z kimligi, dini va madaniyati bo'yicha yashayotganligidan, dini fanni bilimlarni egallab bo'shashmay mengayotganligidan ta'sirlanganligini, Uyg'urlarning haqiqatan jasoratlik millat ekanligini bildirishdi. Oxirida mehmonlar davomliq o'zaro aloqalashib turishni umid qildiganligini bildirish bilan birga o'zlarining xizmatlari tunishtirilgan materiallar va jurnallarni taqdim qildi. Nuzugum jamiyati mehmonlarga Uyg'ur atlasi sharpa hadiya qildi. Turkiya yangi nufus statistikasini e'lon qildi. Turkiya statistika idorasi 4 fevral Turkiyaning adresini asos qilgan nufus tizimlash sistemasining eng yangi davlat nufusini e'lon qildi.
bu qetimki nüfus eniqlashining natijasiga asoslanganda Turkiyaning 2021 yildagi nüfusi 84 million 680 mingga yetgan bo'lib, 2020 yildan 1 million 66 mingga yaqin odam ko'paygan. 2021 yili erlarning nüfusi 42 million 428 ming, ayollarning nüfusi 42 million 252 ming bo'lib, erlar nüfusining 50.1% ni, ayollar 49.9% ni egallagan. Nüfusning o'rtacha yoshi 2020 yili 32.7 bo'lib, 2021 yili 33.1 bo'lgan. 2020 yili nüfusning yillik eshish sur'ati Xitoy vabosi sababli tövallagan bo'lib, 5.5 promilli bo'lgan. Ammo 2021 yildagi nüfusning ko'payish nisbati ko'rinarlik eshib, 12.7 promilliga yetgan. Buning ichida Istanbulning nüfusi oldingi yilga solishtirganda 378 ming ko'payib 15 million 840 mingga yetgan. Bu Turkiya umumiy nüfusining 18.71% ni egallaydi ekan. Turkiyaning poytaxti Anqara nüfusi eng ko'p shaharlar ichida 2-chi o'rinda turgan bo'lib, uningdan qolsa tartib bo'yicha Izmir, Bursa, Antalya qatorliq shaharlar ekan. Turkiyada yashaydigan chet elliklarning soni 2020 yilga solishtirganda 458 mingdan ortiq ko'payib, 1 million 792 mingga yetgan. Ma'lum bo'lishicha, bu san suriyaliklarni o'z ichiga olmaydi ekan. Blinken bilan Kuleba Rossiya-Ukraina krizisi to'g'risida so'zlashdi. Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken Ukraina tashqi ishlar ministri Dmytro Kuleba bilan telefonlashib, Rossiya-Ukraina krizisi to'g'risida so'zlashdi. Amerika tashqi ishlar ministrligi bu vaqtda yozim bayonot e'lon qilib, telefon suhbatida Rossiyaning Ukraina chegarasiga askar to'plashi hamda Amerika bilan Ukrainaning Rossiyani diplomatiyani davomlashtirish, bexatarlik va muqimlikni kafolatli qilishga rag'batlantirish yo'lida tashlagan qadamlari muhokama qilindi deganlarni qayd qildi. Minister Blinkenning Ukrainalik mansabdishi bilan Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov bilan o'tkazgan ko'rishi haqidami so'zlashganligiga ishorat qilingan bayonotda Blinkenning Amerikaning Rossiya bilan o'zaro andishalarini muzokara qilishga tayyor ekanligini Shuning bilan bir vaqtda Ukrainaning egilik huquqi va zamin butunligini qat'iy qo'llaydiganligini ta'kidlaganligi bildirildi. Bayonotda yana Blinkenning jiddiylikni ulg'aytayotgan taqdirda Rossiyaga og'ir badal to'latkizadiganligini bildirganligi eskartildi. Tokayev Beijingda Xi Jinping bilan ko'rishdi. Qozog'iston prezidentlik mahkamasi bayonot e'lon qilib Prezident Qasim Jomart Tokayevning 2022 yili qishliq Olimpik tanarkat musobaqasining ochilish marosimiga qatnashish uchun Beijingga borganda Xi Jinping bilan ko'rishib, Xitoy-Qozog'iston strategik hamkorligi va xalqaro vaziyat to'g'risida fikr almashtirganligini bildirdi. Bayonotda ko'rsatilishicha Tokayev Xi Jinpingga Qozog'istonning vaziyatini muqimlashtirish uchun ko'rsatgan tirishchanligi, shundoqli yangi Qozog'iston qurilishiga zarur yordamlarni berishga tayyorlanayotganligi uchun rahmat aytgan. Tokayev yana Qozog'iston bilan Xitoy o'rtasida diplomatik munosabat o'rnatilganligining 30-yinchi yilida strategik sheriklik munosabatining mustahkam asosining o'rnatilganligini tilga olib, ikki davlat o'rtasidagi hamkorlikning siyosiy vaziyatdan mustaqil shundoqli mangulik ekanligini qayd qilgan. Tokayev yana Xitoy bilan quyuq hamkorlik o'rnatishga tayyor ekanligini ta'kidlab, Xi Jinpingni sentabrda Qozog'istonda davlat ishlari ziyoratida bo'lishga taklif qilgan. Xi Jinping Tokayevning atalmış bir Xitoy prinsipini qo'llaganligiga rahmat aytgan hamda bu uchrashuvning ikki taraf munosabatidagi yangi bir davrning boshlang'ichi ekanligini bildirgan. Xi Jinping yana kuzda Qozog'istonni ziyorat qilishni planlayotganligini so'zlarga ilova qilgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh ertangi xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shundoqli program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.